Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Mana ko'chatlar tekin bo'lib ketdi. Kelaverasizlar. To'g'ri eshitdingiz, tekin. Kimda kim 100 dona ko'chat olsa, 10 dona bekorga qo'shib berilyapti. Mana holatlari noyabr oyi keldi, ko'chirish boshlandi. Ko'ringlar. Pink Lady rozovik olmamiz. Bog' qilmoqchi bo'lganlarga holatlar juda a'lo. Qana nav kerak bo'lsa, navlar bor. Faqat like, podpiska bosganlarga 10 dona, 100 dona ko'chat olgan odamga 10 dona bekorga beriladi. Mana ko'raverasizlar. Holatlari zo'r. Nomerlarimiz tagi